axborot texnologiyalari inson hayotining ajralmas bo'lagiga aylanib bormoqda. Online buyurtmalar, online so'rovnomalar va hattoki transport vositasi oynasining tusini o'zgartirishga ruxsatnoma olish ham shunchaki klaviaturaning bitta tugmasini bosish orqali amalga oshirilmoqda. Umuman olganda internet insonlar uchun manzilini yaqin, og'irini yengil va vaqtini tejash uchun imkoniyat yaratdi. Lekin har qanday zamonaning o'sha zamonga xos jinoyatchiligi bo'ladi. Misli o'ylanmagan jinoyat turlari ham har bir yangilik asosida paydo bo'ladi. Bugun biz siz bilan kiberjinoyat olamida sodir bo'lgan yangi turdagi jinoyatning tafsilotlari haqida gaplashamiz. Yagona portalda joriy etilgan avtotransport vositalari oynalarining tusini o'zgartirish uchun ruxsatnoma olish xizmati yaratilganligi haydovchilar uchun yaxshigina yangilik bo'ldi. Yagona portaldagi shaxsiy kabinet orqali rasmiylashtirish mumkin bo'lgan jarayonni tushunmagan sodda xalqimiz tonirovkani onlayn rasmiylashtirib beraman degan yolg'on gaplarga ishonib, jinoyatchilarning mo'may daromad topishlariga imkon yaratib berishgan. Buning oqibatida 2022-yilning iyul oyidan 2023-yilning mart oyiga qadar jami 261 nafar fuqarolarga 365 million 400 ming so'm miqdorida moddiy zarar yetkazilgan. Dastlabki tergov hujjatlariga ko'ra, Toshkent viloyati Chinoz tumanida istiqomat qiluvchi 1991 yilda tug'ilgan Mirg'olib ismli shaxs 2022 yilning iyun oyida internet tarmog'i orqali mygov.uz.net hostingini yaratib, yagona interaktiv davlat xizmatlari portali mygov.uz rasmiy hostingida mavjud amaldagi transport vositalari oynalari tusini o'zgartirishga ruxsat beruvchi ruxsatnomadan ko'chirma olib, Photoshop programmasi orqali ruxsatnomadagi ma'lumotlarni o'zgartirish yo'li bilan qalbakilashtirib, 2022 yilning iyul oyidan 2023 yilning mart oyiga qadar o'zining jinoiy sheriklari orqali jami 261 nafar fuqarolarga ushbu qalbaki ruxsatnomalarning har birini 1 million 400 ming so'mdan 2 million 400 ming so'mgacha bo'lgan narxlarda sotib fuqarolarga juda ko'p miqdorda moddiy zarar yetkazganlar. Mazkur holat yuzasidan Mirg'olib ismli shaxs va uning jinoiy sheriklariga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 4-qismi A bandi va 228-moddasi 2-qismi B bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ularga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Men 16 noyabr kuni Sergeli mashina bozoriga tushgan edim va u yerda meni oldimga stankada o'chibda turganda navbat kutib, oldimga bitta aka 30 yoshli shaxs keldi va menga tonirovka qilib bera olishini aytdi. Va men shu sababli undan necha pulligini so'radim. U menga 2 million 400 ming so'mligini aytdi. Undan keyin u tonirovka cheklari bilan qo'limga berib, mana aka tekshirib oling deb aytdi. Keyin men QR kodni skaner qilganimda saytga mygov, ya'ni nomi boshqacha ekanmi, adashgan ekanman, mygov shunday ko'rib olibman. Va hozirgi kunda kechagunda Mirzo Ulug'bek rayonida meni post patrul xizmatlari to'xtatildi va mashinamni Mirzo Ulug'bek IIBdan qidiruvga berilganini aytishdi va mashinamni vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yishdi. Mirzo Ulug'bek IIBga kelsam, mening tonirovkalar shenam, ya'ni ruxsatnomam soxtaligini aytishdi. Fuqarolarga shuni aytamanki, tonirovka ruxsatnoma olayotganda saytning nomiga qarab olinishi va saytning nomi shu QR kod skaner qilganda saytning nomi tepada kelib chiqadi, o'shanga qarab olishini iltimos qilaman. 2022 yil 1 iyul oyida tonirovka narxlari tushdi. Tushgandan keyin men o'zimni avtotransport vositam uchun o'zim uchun tayyorladim. Birinchi uni men YouTube'da ko'rsatilgan ketma-ketlik bo'yicha qanaqa qilinishlik to'g'risida ko'rsatilgan bo'yicha ketma-ketlik bo'yicha uni yaratdim o'zim uchun birinchi Photoshop'da anaqa qilib. Keyin tanish-bilishlar eshitib, iltimos qilib nima qilishdi va ularga ham tayyorlab berdim. Buni farqi sayt silkasi bo'yicha aniqlasa bo'ladi. Sayt silkasida haqiqiyda mygov.uz sayt orqali chiqsa, bunda mygov.uz.net sayt orqali chiqadi. Farqi shu. Bu ishimdan pushaymonman. Fuqarolardan so'rab qolamanki, tonirovka olayotgan paytda ehtiyot chorasi bilan shularni tekshirib olishlarini tavsiya etardim. Mazkur jinoyat ishi yuzasidan ayni damlarda tergov harakatlari davom etmoqda. Xulosa qilib shuni aytamizki, har qanday davlat xizmatidan elektron tarzda foydalanmoqchi bo'lsangiz, mazkur davlat xizmatining rasmiy saytiga murojaat qilganingizga ishonch hosil qiling. Har qanday yangiliklar bizning imkoniyatlarimizni ochishi bilan bir qatorda sergaklikka ham chaqirishi kerak. Sun'iy ong, kiberjinoyatchilik, aldov, firibgarlik, nima ham deymiz? Ogoh bo'ling azizlar.